Assalomu alaykum aziz obunachilar. Ratsiyamizni ko'ryapsizlar. 3 kilometrgacha ochiq bo'lgan masofada ishlaydi do'stlar. 15 ta kanali bor. Xullas 350 ming so'mga qo'llangiz yetib boradi. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. 16 ta kanali bor. Tepasida svetlari ham bor, fanallari. Xullas korobkasida ipi to'g'nog'ichi ikkita zaryadchi mash komplekt xullas. Ko'ryapsizlar, hozir mana Chinozga berib yuboryapman bitta. Kimga shuna ratsiyalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalar ham bepul yetkazib beramiz do'stlar. Dastavka bepul. 100 ming so'm zakat tashlab beringlar akalar. Bo'ldi, mashinadan berib yuboring. Borib, yetib borgandan keyin korobkasini ochib ko'rasizlar. Hamma yo'q joyidan tekshirib olasizlar, keyin qolgan to'lovini qo'yasizlar. Akalar, bo'ladimi? Kimga shuna ratsiya kerak bo'lsa, mana shu Telegram raqamlarni qoldiraman do'stlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishonmaganlar bo'lsa, bemalol telefon qilsalar ham bo'laveradi. 4 ta raqamimizga. Yana qo'shimchasiga kameralar ham bor, xullas. Dig'la kameralar bor. Kerakmi?